Zato Corona'dan qarz borlar, aeroportdan qaytaryaptimi degan savol juda ham ko'p beribdi. Bu aeroportdan ne tolka Vnukova, Domodedova, Sheremetova yoki Jukovskiyni uchayotgan bizi yurtdoshlar yoki Melisa Odamni to'xtatib sen Zato Corona'dan qarzing bor ekan, qaytasan. Yoki dokumentingiz yo'q bo'lsa ham, yoki vudvarenya bo'lgan bo'lsangiz ham, sen vaqtida chiqib ketmayapsan, deport bo'lsan, yoki dokument qilmayapsan deb sizni aeroport, ya'ni Vnukova aeroportdan qaysi aviakompaniyalar uchadi? Juda ham ko'p kommentariyalarda o'qiganimda savol qoldirib. Ukam, O'zbekiston havoyollari shu yerdan uchyapti. Rossiya aviakompaniyalari ham qaysilar uchyapti? Shu haqida ma'lumot bering deganligi uchun bir qator sizlarga tanishtirib o'taman. Aeroport Vnukovda nimalar bo'ladi degan savolga mana shu birinchi vizit ko'rib ko'rasizda, ko'p turganlarda ikkita aka ko'p turganlarda mashinada kelib, mana shu yerdan o'tiladi. Mana hech kim yo'q. Endi doimo bu yerda pusto turmaydi, ba'zi bir payt turib oladi. Holatda kelganlarda mana shu taraf bilan mana shu holatda ikkita aka bor, xolos, hozir paytda. Tekshiruv shu havoyollarda 1 kilodan boshlab 32 kilogacha 4500 rubl. Hozirgi akalarimizga murojaat qilsang, 1200 berishadi. O'zbekiston havoyollarining oldiga kelsak, mana shu yashilchalar turibdi. Ko'rib turganlaringiz, razmerlariga qarab bo'ladi. Bugun yarki qilib ko'rsatib beraman. Ko'p akib beradi. Tushsa qabul qiladi, tushmasa 4200 rublni rasxod deb aytdi. Shuning uchun bir foto ko'rib qo'yasiz dedi. Menda yuterda uchayotganlar uchun ma'lumot 5 kilo 3.0lar, 10 kilo 3.0lardan 1 kilo oshsa bo'lsa har doimgidek 5000 rubl to'lov qilasiz. Agar bagajda kirishni qilmoqchi bo'layotgan akib-ukalarimiz, 1-2 yil dokumenti o'tib ketgan, farshki pechati borlar bo'lsa, yo'lda qancha xarajati bo'ladi? Yo'l kira narxi bilan общий summasini ayting hamda addenni ham bir qator tushuntirib bersangiz. Yo'l kira to'dobratni birat borib kelish 8000 rubl bo'ladi. Agar mestagacha, mestadan mestagacha 8000. Agar farshiy pechati bo'lib, dokumenti yo'q bo'lsa 1.5000 dan 2000 gacha xarajat qiladi. 1.5000 rubldan xarajat bor. Siz aytsin unda, endi biz obunachilarmiz. Rasmiy kanalimni ko'rgandan keyin qanaqada bu skidka bo'lishga, nechta skidka qilib berasiz? Siz nomingizni aytsangiz 500 rubl skidka qiladi. 500 rubl. Agar Hayot Mahmedov nomidan sizlarga 500 rubl skidka bo'ladi. Shu ko'rib turgan nomerlarga telefon qilinglar. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimda Hayot Mahmedov. Ko'rib turganlarda aeroport Vnukovga keldim. Yana sizlar uchun chiroyli, foydali video qilib berish maqsadida savollarga qaramasdan jigarlar, sizlar az videoda boshda kommentariyalarga bitta chiroyli javob berib o'tmoqchiman. Ya'ni Zato Coronadan qarz borlar, aeroportdan qaytaryaptimi degan savol juda ham ko'p beribdi. Bu aeroportdan ne tolka Vnukova, Domodedova, Sheremetova yoki Jukovskiyni uchayotgan bizi yurtdoshlarimiz uchun bitta chiroyli aytib o'tmoqchiman, shu ko'nglinglar to'q qilinglar. Mingtadan 10 ta odamni qaytarish mumkin. Shunda ham qanday holatda qaytaradi? Bagajingizni topshirib, biletingizni olganda indamaydi. Shubha sizga Zato Coronadan qarzing bor ekan, restdan qolasan demaydi. Yoki Melisa Odamni to'xtatib sen Zato Coronadan qarzing bor ekan, qaytasan. Yoki dokumentingiz yo'q bo'lsa ham, yoki vudvarenya bo'lgan bo'lsangiz ham, sen vaqtida chiqib ketmayapsan, deport bo'lsan, yoki dokument qilmayapsan deb sizni aeroportda deportatsiya holatigacha olib borib, yoki qanday sizni qiynamaydi. Pulingizni oladi, qo'yib yuboradi. Ya'ni demoqchiman, Zato Coronadan qaytish holatingiz qachonki siz pasport kontroliga kirib, pasportingizga pechat bostirayotgan paytingizda gina biladi xolos. Shubha sizga sud orqali sudingiz qo'yilib, qo'lingizga qog'oz beradi, nima sababdan qaytarayotganini aytadi. Demoqchiman, Zato Coronadan qarzi borlar qachonki sudga oshib ketgan holatida qaytaradi. Ungacha qarz olganmisiz, to'laganmisiz, to'lamaganmisiz bularda vabshe ishi yo'q. Shuning uchun ko'ngil to'q qilib, Allohdan so'rab bemalol kelib uchib ketaverasizlar. Xudo xohlasa O'zbek aviakassasidan bilet olmoqchi bo'lsanglar, shu ko'rib turgan nomerlar orqali bemalol telefon qilib olsanglar bo'laveradi. Biz videoni boshladik. Albatta bitta like bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa mehnatimizni qadrlab motivatsiya bo'ladi. Qaytgancha 300 mingta bo'lishimizga ozgina qoldi. Yangi yilgacha bo'lsa juda ham katta sovg'a bo'ladi. Qanimda biz boshladik, ammo o'ta qattiq sovuq bo'lyapti. Necha gradus sovuq bo'lyapti? Yo, bizni boshqa shaharlardan kuzatayotganlar yozib qo'yinglar. Bizda bugun adashmasam 8, minus 8 bo'lyapti. Ko'rib turganlardek, oldin tashqariga chiqib tekshirardi. Bunda tashqarida yo'q, hammasi ichkarida. Ko'rib turganlardek, mana shu holatda birinchi etajdan kirish imkoni bor. Agar birinchi etajda Melisa xodimlar juda ham ko'p bo'lsa, tiqilib olyapman havoga. Biz mana shu taraf bilan kiramiz, do'stlar. Ishonasizlarmi yo'qmi? 30 sekund video olganimda qo'lim muzlab qoldi. Vabshe qattiq sovuq bo'lyapti. O'ta go'zal sovuq bo'lyapti.
Hop, metroga qarab tushyapmiz. İ metrodan kelayotganlar uchun ham bir qator tushuntirib o'taman. Ko'rib turganingiz mana shu holatda metrodan chiqqaninglarda yozib qo'ygan Mezhnarodniy aeroport. Mana shu tarafga qarab yuramiz. O'g'riga. Ya'ni oxiriga qarab yuriladi. Ko'rib turganlaringiz, yo'lda hech qanaqa milisa xodim yo'q. Men mana shu tarafdan hozir tushdim. Videoda ko'rsatib o'taman. Shu holatda kirsanglar ham bo'laveradi. Mesela taksida kelgan bo'lsanglar ham. Xo'p, jigarlar, kechki holatda metro tarafda kam turadi milisa xodimlari. İkincide, birinci vizitten kirişten göre. Üçüncü, eğer meclislere kürse, mesela dokument yollar için, ben şu halatdan kirişte tavsiye kılamam. Konkretni, güzel. Ben de hem yolda, strafobka kutuşuyla yaşlı değil ben de. Numa bu risanatını ben Allah'dan, Allah'a tavakkal kalıp, kele orasıdır. Daha olası, hemen yaşlı olalım. Mana shu holatda kirillari ovozdan uje qarallar ham qoldi. O'chib bilan kirib ketdilar. Ko'rib turganlaringiz hech kim yo'q. Ko'rib turganlarda mashinadan kelib, mana shu yerdan o'tiladi, mana hech kim yo'q. Endi doimam bu yerda pusto turmaydi, ba'zi bir payt turib oladi. Holatda kelganlarda mana shu taraf bilan chiqishlar ham bo'ladi yoki bu taraf bilan lift bilan chiqishlar bo'ladi. Rusiyalarda xolisli mashinaga kelib ko'rsanglar bo'ladi. Agarda sumkasi hiç de savunmasın. Şimdi halatı çıkarsaydı buralarda. Ben bir kadar köşesini koydum. Aeroport bunu böyle nömeler oluyor duyguyen savurken. Ben şu birinci bir sütü görüp görürsün de. Görüp görürlerdi. İşte Ake. Hem de hava yollarda Toshkin, Samarkand, Urganch şeyi bir yeri bitti koşumca. Tepe tarafı görürken mesela Azamut'ta bir kara var iken. Daha sonra düğün kiralı video buladı. Koşumca Urganch'a var iken bir yedi. Hop. Birinci vizitten kirişilerde bana şimdi kötü oladı. Çünkü kursatı bıraktım. Metro tarafından kirişilerde cüdeyen zor da böyleyim. Ben şu paratlı kirişlerce çıkarmışız. Bilit. İkinci etajda tablo. Yukarı hava kampanyasının kassasını doğru yerlerken. Ona kassa göre lişli yükü şöyle tölenedi. Hop, kiriş halatını gördünüz. İkinci etajdan kiriş halatı bana şu halatı. İkide ake var. Halat hazır payetti. Beşiru şu hava yollarına bir sekansla yürüdük. Hava yollarını kaysa stokyadan uçadı degen ki görüyoruz yine bu foto şunu türü bitemen. 60'dan 51. stokyaya geçe. Ama registrasyalar sizler için ikinci etajda amal gösterilirdi. Üçüncü etajda fakat kütüş zale bu taraftan kütüş zale. Gördüğünlerde hava yolları 614. reis. Özbekistan hava yollarının registrasyası böyle bana şu hava attı. Bunga qo'shimcha Buxoro 23.5 hamda Urganch 23.5 O'zbekiston havolarini registratsiya vaqti bo'lyapti. Ko'rib turganlar men hozir bir qator ichkariga kirib tushuntirib o'taman. Mana shu holatda hamma registratsiya vaqtini kutyapti. Xo'p, 8.17 nima deydigan kelamizga sumkalar topshirib olganlarni qo'llay biletlar beradi. Shu holatda kirib ketish imkoniyati sizlarga qo'llaylardi. Bemalol kirib mana shu pasport kontroliga kirib ketasizlar. Agar da sizlarga 18'dan 31 degan bo'lsa, o yerdan kirib ketasizlar jigarlar. Xo'p, bir qator rushnoylarni tushuntirib o'tib ketaman. Ko'rib turganlarga registratsiya vaqti bo'lyapti, hamma aytganimiz sizda ham bir go'zal tarzda ketishyapti. O'zbekiston havolarining oldiga kelsak, mana shu yashilchalar turibdi. Ko'rib turganlarga razmerlariga qarab bo'ladi bugun. Yarki qilib ko'rsatib beraman. Ko'p akukalarimiz ko'rsatdi degan uchun mana shu holatda tushish kerak. Birinchi o'lchab yukinglar. Demoqchiman, rushnoylar. Shep nimaga? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshi bo'lyapti. Yordam beryapsizlarmi bolalaringiz? Kela olasizlar. Asal akalarimiz sanib olinglar. Hovollarda. Mashinadan bitiramiz. Yaxshi. Ko'rib turganlaringiz juda go'zal. Ko'ryapsizlar. Mana shuni tushish kerak. Agar tushmasa, lishni rasxod 3200 rubl. To'lov bo'ladi. Ya'ni havo yo'llarida 1 kilodan boshlab 32 kilogacha 4500 rubl. Hozirgi akalarimizga murojaat qilsangiz, minimum 2400 berishadi. Tushmasa, lishni rasxod. Shunaqa. Yutar aviakompaniyasi dushanbaga registratsiya bo'lyapti. Bu yerda imminda Yutarda uchayotganlar uchun ma'lumot 5 kilo rushnoylar, 10 kilo rushnoylardan 1 kilo oshsa bo'lsa
Her zaman bir de 5000 rubl to'lov qilasiz. Agar bagajda 1 kilo oshiqcha bo'lsa 500 rubl bo'ladi. Bu uchun ushnodan ko'ra bagajga solsanglar yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, vaznlarni ham bu qadar ko'rsatib qo'yaman. Bo'lyapmi? Ushlar uzunligi 55, yana 25 santimetr. Shu holatda bo'ladi, yuqoridagi. Hayırda gördüğünlerde Azun Tava kampanya terimizde 90 ve 55. restdeki halat daha halası klaslar en arzana hazır payıda Azun Tava yaptı. Benim ona telefon kısıyla arzanlarında haberleşik hareket kılamış. Bunu bagajı dişli yükü 400 rubuldan bulalım. O bu tarafta Fabiye'de. Fabiye'de Samarkand bulu yaptı. Köreyken üzere bu Fabiye'de böyle eşekken her bitse uçuyken insandı doğrusu. Rüşnü ölemi aşağı olaydı, görüşer. Görüp eğer düşse, kabul kıladı, düşmese 1200 liranı rastlı bir ayıttı. Çünkü fotoğraf gösterdiğiyle eğer Fabiye'de düşecek yerler olsa. Burası bugün gayraport hazırca Tink köprü yanında yine